Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, bizni kuzatib borayotgan millionlab kitobxon tanlovi muxlislari. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli tele tomoshabinlar. Guvohi bo'lganingizdek, bir necha kun mobaynida biz yosh kitobxon tanlovi 10-14 yosh toifasida respublika bosqichini tugatdik. Va albatta, birinchi yosh toifasi natijalariga ko'ra prezident sovrini Spark avtomashinasining biri, mana shu 3ta Sparkdan biri Navoiy viloyatiga qarab yo'l oladigan bo'ldi va endigi bosqichda biz 15-19 yoshlilar bahsiga birgalikda guvoh bo'lamiz. Yosh kitobxon tanlovi O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan O'zbekiston Yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil etilgan, qolaversa bir qancha vazirlik, idoralar, tashkilotlar ham hamkorlikda ushbu loyihani qo'llab-quvvatlashyapti. O'z navbatida ularga minnatdorlik izhor etamiz. Biz ularni ko'p kuttirmagan holda unday bo'lsa ishtirokchilarimizni sahnamizga chaqiramiz. Feruza Abdrimova, Qoraqalpog'iston Respublikasi. İlhomjon Isroiljonov, Andijon viloyati. Mahliyo Xudoyberdiyeva, Buxoro viloyati. Zohid Normominov, Qashqadaryo viloyati. Nozima Abdug'afforova, Jizzax viloyati. Azizbek Muzaffarov, Navoiy viloyati. Fayzullo Umurzakov, Namangan viloyati. Marhabo Mahkamtoshova, Samarqand viloyati. Dilshoda Jo'rabekova, Sirdaryo viloyati. Xurshida Tojimurodova, Surxondaryo viloyati. Shodiyor Ermakboyev, Toshkent viloyati. Abdujalil Muqimov, Farg'ona viloyati. Marjona Rajabboyeva, Xorazm viloyati. Va Hasanboy Komiljonov, Toshkent shahri. Ana endi esa ruxsatingiz bilan biz hakamlar hay'atini tanishtirsak. Bahodir Karimov, filologiya fanlari doktori, professor, hakamlar hay'ati raisi. Eshqobil Shukur, Ma'naviy hayot jurnali bosh muharriri, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, shoir. Otabek Jo'raboyev, filologiya fanlari nomzodi, dotsent. Va tanlovning nizom asosida o'tishini kuzatish maqsadida tashrif buyurgan ekspertlarimiz Mansur Boysariyev, Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi mas'ul xodimi. Begzod Sayfiyev, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi mas'ul xodimi. Hurmatli kitobxonlar, kayfiyatlar yaxshimi? Ko'rinishingiz juda ham yaxshi, bizga yoqyapti birinchi shartdan. Birinchi shart, badiiy asarlar bilimdoni deb nomlanadi. Diqqat qiling, shartni o'qib eshittiraman. Badiiy asarlar bilimdoni sharti. Ushbu shartda biror asardagi sujetga oid epizod o'qib eshittiriladi. Ishtirokchidan ushbu asar nomini topish hamda uning mazmun mohiyati, g'oyasi va ahamiyati to'g'risida sharhlab berishi so'raladi. Sharhlash jarayonida ishtirokchining bilimini tekshirish maqsadida hakamlar hay'ati tomonidan qo'shimcha savollar berilishi mumkin. Tayyorgarlik ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ajratiladi. Mazkur shart uchun 100 ballgacha baho beriladi. Asar nomi to'g'ri topilganda 50 ball qo'yiladi, topilmasa 0 ball.
hamda ishtirokchiga asar nomini topa olmasa ham sharhlash imkoniyati beriladi va 50 ballgacha baholanadi. Shart chunarli bo'lsa, sizni o'z kutishxonangizga kuzatib qo'yamiz. Yo'q. Undan oldin tartib raqamlarini aniqlab olamiz. Ana, mana shu muhim jarayon esimdan chiqibdi meni. Siz hozir yashirin raqamlardan birini tanlaysiz, o'sha raqam ostida sahnaga taklif etilasiz. Endi bu yog'i peshana. Taqdir. Kim birinchi bo'lgisi kelyapti, qo'l ko'tarsin. Birinchi kim bo'lgisi kelyapti birinchi? Mayli, keyingi safar yo'qdan boshlaymiz lekin. Raqamlarni sahnaga qaratib taqamiz. Sizlar hali ketib qolmaslaringdan konvertlarini ham butunligini ko'rsatib olaylik-a sizlarga. Hakamlarimizdan iltimos qilamiz. Mana muhrlangan, yelimlangan konvert. Konvert ichida yana konvertlar. 15 ta konvert kitobxonlar uchun, bitta katta konvert hakamlar uchun. Mana u ham muhrlangan. O'zlarga topshiramiz. Mana konvertlarni ko'rib olishingiz mumkin. Hammasi muhrlangan. Endi ruxsat. Demak, 15-19 yosh toifasida respublika bosqichi birinchi shartning birinchi ishtirokchisi ilgari ham ushbu tanlovda o'z bilimini sinab ko'rgan kitobxonning chekiga tushyapti. Shodiyor Ermekboyev, Toshkent viloyati. Shodiyor bir raqami tushgan ishtirokchi obbo emas, ajabo deyish kerak, chunki siz birinchilar ichida birinchi bo'lyapsiz. Albatta, har qanday tanlovda ham, hattoki hayotda ham birinchilardan bo'lish eng sar fazilatlardan biri hisoblanadi. Ya'ni yetakchilik avvalo insonni o'ziga nafaqat shuhrat, nafaqat baxt, balkim boshqa bir qancha narsalarni keltirishini biz yosh kitobxon tanlovi orqali isbotlay olamiz. Va men albatta aytamanda barcha ishtirokchilarga omad tilab qolgan holatda o'zimni eng avvalo mana shartda birinchi ekanligim inshaalloh ko'rsatib o'tmoqchiman. Shodiyorning o'zi ham yuragi ham shoshib ketyapti. Birinchi shart tomon olg'a deymiz. Rahmat. Barchaga assalomu alaykum. Eng avvalo hakamlarga, undan keyin bu tanlovga mas'ul bo'lgan barcha insonlarga va aziz tomoshabinlarga. Va alaykum assalom. Ancha mahoratingiz oshib qopti. Rahmat ustoz. Xush kelibsiz. Yana bizlarga salom qolib ketdi-da. O'tgan yili ham qolgan, undan oldingi yil ham qolgan. Albatta siz mas'ul bo'lganingiz uchun mas'ullar qatori sanab o'tdi. Rahmat. Shodiyor sizni yana ko'rib turganimizdan ham xursandmiz. Juda ham esimizda qolgan yorqin ishtirokchi sifatida siz esimizda qolgansiz. Sizga omad yor bo'lsin. Rahmat. Endi raqam tanlang. 11-chi raqam. Diqqat bilan tinglaysiz. Sizga parchani o'qib beraman. 11-chi variant. Inson isyon farzandi. Aning to'rt muchasini band etmak mumkindir, vale uning ruhiy quvvatini erkka tashna yuragini kishanlab bo'lmas. Inson yolg'iz Allohga qul vali o'zga biron xilqat oldida bosh egishni istamas. Aning so'ngaklarini pora-pora etib terisini shilib olsa bo'lar, va lekin uni to abad zabunlikda, qullikda asrash mushkuldir.
mukarram inson o'zi erk uchun jon nisor etmakka ham rozi bo'lg'ay. Odamzod aslida shunday yaratilmish. Tayyorgarlik ko'rish uchun bir daqiqa vaqt ketdi. Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu qaysi asar? Primqo Qodirovning Yulduz tilnar romani. Dashti qipchoq lochini. O'qiganmisiz? O'qigan edim. Demak, sharhlash uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. O'zbek yozuvchilaridan biri bo'lgan Sa'dulla Siyoyev qalamiga mansub Dashti qipchoq lochini nomli roman ham tarixiy roman, ham adabiy jihatdan mukammal yozilgan asarlardan biri hisoblanadi. Mana shu asardagi bosh qahramon, ya'ni Muhammad Chayboniy xon, ya'ni Shohbaxtning hayoti haqida biz mana shu asar orqali yuksak ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Ya'ni u xonning dastlabki yurishlari haqida yozilgan, ya'ni xon dastlab O'rta Osiyoga yurish qilgan vaqtida eng asosiy bosib olgan shaharlardan biri bu Samarqand bo'lgan va uni Samarqandni qanday qilib bosib olganligi ham ko'rsatib berilgan. Bundan keyin u juda ko'plab joylar bo'lgan, jumladan Buxoroni ham bosib olgan, hattoki Hirotni ham o'z tasarrufiga kiritgandan so'ng Amir al-Muslimin degan unvonni olish uchun imkon boricha harakat qilgan. Lekin unga qarshi munosib kurasha olgan raqib, ya'ni Shoh Ismoil Safaviy bilan bo'lgan jangda 1510-yil 10-dekabr kuni shahid bo'lgan deyiladi. Lekin bular ham turlicha tahlil qilingan. Mana shu asarni asosiy haqiqatdan ham muallifning ko'rsatmoqchi bo'lgan g'oyasi o'sha Shayboniy xonni imkon qadar barcha fazilatlarini yuksakka ko'tarish va uning haqiqatdan ham asnoga sovet davrida qanaqa o'zgargan bo'lsa, undan boshqacha qilib, ya'ni go'yoki bo'lgandek tasvirlashga intiladi. Albatta bu yozuvchi o'zining mahoratiga bog'liq, lekin bundan tashqari bu asardan kelib chiqqan xulosalar shundaki, inson hech qachon mutlaqo yetuk bo'la olmaydi. Hattoki shoh bo'lsa ham baribir uning qandaydir xatoliklar o'tadi va hattoki mana shunday shohlarni birgina hayotini ibrat qilib ko'rsatish orqali mana shu kitobxonlarga ibrat timsolini ko'rsatib bera olgan. Sa'dulla Siyoyevning asosiy yana bir mahoratidan biri shundaki, bu asarda arxaik so'zlar deyarli ishlatilmagan va biz kitobxonlar uchun juda yaxshi qulaylik tug'dirdi. Mana shu asardan xulosa kelib chiqadigan bo'lsa, demak aytishimiz mumkinki, Sa'dulla Siyoyevning bu asari nafaqat shohlar, balki oddiy fuqarolar uchun ham juda yaxshi ibrat bo'la oladigan ajoyib rahmat. Shohnoma asar. Rahmat. Nima bo'ldi, shoshdingizmi? Albatta o'sha tarixiy asarlarda turli xil variantlar kelib chiqadi, lekin tasodifni qarangki, bu safar biroz mo'jal noto'g'ri urib qo'ydik. Sizda tajriba bor-ku, siz bilasiz, o'sha asarlardan aynan bir-biriga yaqin joylari olinadi. O'tgan yil ham shunaqa bo'lgan, undan oldingi yil ham shunaqa bo'lgan, siz buni bilardingiz. Albatta buni bilardim-u, lekin mana shunday murakkab parchalarni oldida afsuski har qanday tajriba ham biroz kuchsizlanib qolar ekan. Shodiyor, o'qiganmisiz? Albatta o'qigan edim, lekin juda ko'p umumiy gapda. Misol uchun Shayboniy xon Hirotga qachon yurish qilgan? Buni nisbatan aniq ayta olaman, lekin to'lig'icha ayta olmayman. Bu yurish Boburni 19 yoshlar bo'lgan paytiga to'g'ri keladi, ya'ni 1501-1503 yillar orasiga to'g'ri keladi. Bu paytda lekin har holda 1501 emasda, kitobda yozilishi bo'yicha Alisher Navoiyning vafotidan keyin, balki 2dir, 3dir, 5dir. E'tibor beradigan joylar. Hozir bir muhokama qilib olaylik. Sizni bahoingizni qo'yamiz, xudo xolasa. Endi harakat qilyapti. Harakat qilyapti, mana sizdan qandaydir ifodada ham shoshilyapti. Shoshilyapti, uni aytamiz. Ifodada ham shoshilyapti. Har bittaga bitta odam gapiradi, men uni aytaman. Shodiyordi. Sa'dulla Siyoyev yozgan Dashti qipchoq qissasi haqidagi fikrlarni eshitdik. Shodiyordi birinchi marta ko'rib turganimiz yo'q. Bir necha marta kelgan bu minbarga. Qani hamma kitobxonlar asarlardan parchalarni topsa-yu, biz ularga baland-baland ballarni qo'ysak, bizni cho'ntagimizda ball ko'p, 100 ballgacha bor. 101 qo'ya olmaymiz va 0 ham qo'ymasak kerak har holda. Hozir Shayboniy xon haqidagi yangicha talqin bu. Bizga o'rganib qolgan talqinlardan yangicha talqinlari bor. Shayboniy xonning bir inson sifatidagi, bir podshoh sifatidagi bir qiyofasini, yangicha obrazlarini mana shu asarning nomidan ham ko'rinib turibdi. Juda
Sadilla Siyayevning o'sha o'zi yozayotgan obrazga nisbatan bir ehtiromi bor. Dashti Qipchoq lochini ozgina shoshilish bor ifodada. Vaholanki shoshmasdan ham juda ko'p fikrni aytish mumkin. Men 30 ball qo'ydim. Rahmat siz. Menda ham 30 ball. Rahmat siz. 29 ball. Rahmat kattakon. 29.7 ball. Marhamat. Barchaga rahmat va barcha kitobxonlarga omad tilab qolaman. Bizning tajribali, mahoratli kitobxonimizga nima bo'ldi? Dashti Qipchoq lochin asarini o'qimaganmidingiz? Albatta, bu asarni o'qigandim. Bir emas, bir necha martalab, lekin to'g'risini aytganda, tarixiy asarlardan tushgan parchalar har qanday kitobxonni baribir o'zini og'ishiga solib, har qanday savolni ham topishiga biroz murakkablik tug'dirar ekan. Albatta, bu holat tajriba birinchi marta bo'layotgan bo'lsa ham, xafa emasman. Albatta, bu keyingi shartlarda bundanda yaxshiroq bo'lishga harakat qilaman. Lekin kitobxonning bahona qidirishga haqqi ham, imkoni ham yo'q. To'g'rimi? Chunki kitobxonlar hamma asarlarni birdek o'qigan bo'lishlari kerak. Albatta, kitobxonlarda bunday holatlar bo'lmasligi zarur. Zeroki kitobxonlar oddiy kitobxonlar emas, bu yerga kelgan albatta oliy darajadagi bilimlarga ega bo'lishi shart. Har qanday ustozlar ham, institutda ham, xoh bu tanlovda bo'lsin, albatta kitobxonlarni adolatli tarzda baholashga harakat qilishadi va biz ularni imkon qadar tushunishimiz lozim. Lekin baribir biz asosiy vazifani bajarishga intilib berishimiz shart. Mayli, bugungi natijangiz sizni tushkunlikka tushirib qo'ymasin. Hali oldinda katta qadamlar, katta ballar sizni kutib turibdi, xo'pmi? Albatta, hammaga rahmat. Barcha kitobxonlarga omad tilayman. Sog' bo'ling. Rahmat. Navbatdagi yosh kitobxonimiz Marjona Rajabboyeva, Xorazm viloyati. Marjonaxon, qarang, kitobga mehr bersa kitob sehr ko'rsatar ekan. Naq prezident sovg'asiga da'vogarlardan birisiz. Tabriklayman. Rahmat. Sizlar bilan ham, hamma bilan ham shu yerda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Yosh kitobxon tanlovini o'sha yoshligimdan beri, mana shu boshlangan paytlaridan beri juda ham muxlisiman. Siz ham muxlisizman. Mana shu yerga chiqsam, mana shu minbarlarda turib men ham gapirsam, hammani hayron qoldirsam deb juda ham orzu qilardim. Mana Xudoga shukr, orzuimga yetishdim. Mana shu yerga yetib kelganimni o'zi ham shu katta baxt. Albatta, mana shu eng to'g'ri fikr. Endi Marjonaxon hayron qoldirishni boshlang. Sizga sahna muntazir. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marjonaxon, raqam tanlang. 7-chi raqam. 7-chi raqam. Xorazmdan yetib kelish qiyin bo'lmadimi? Yo'q, qiyin bo'lgani yo'q. Ajoyib. Charchoqlar chiqqan bo'lsa bo'ldi endi. Albatta. Diqqat qiling. Taassufki, ko'pincha tasavvurida turqi sovuq o'rgimchak g'ivirlab aylanadi. Fahmicha odamzod ustidan qahqaha otib kulayotgandek o'sha mitti jonivor. Asli bashar avlodi barisidan voqif. Shunday bo'lsa ham, ingichka iplardan mohirona to'qilgan to'rga pashcha yangliq qayta-qayta ilinaverishi qiziq. Kim bilsin, ehtimol sal boshqacharoqdir. Binobarin, odamzod o'sha to'rga ilinmas, biratola o'sha savil ichida tug'ilar. Keyin o'lib tirilib jonini asrash va xalos qilish yo'lini qidirar. Kimdir topar izlaganini, kimdir topmas. Vaqt ketdi bir daqiqa. Chunki hamma Ahlo Muhammad deb o'tirdi o'sha. Vaqtimiz tugadi. Asar nomini topdingizmi? Mazkur parcha Oltin zanglamas romanidan. Afsuski, Marjona qizimiz noto'g'ri javob berdilar. Bu Asad Dilmurodning Pahlavon Muhammad romanidan edi. Rahmat. O'qigansiz-a? O'qiganman. Demak, sharhlash uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Istedodli yozuvchi Asad Dilmurod qalamiga mansub bo'lgan Pahlavon Muhammad romani G'azan mulkining sultoni Alisher Navoiyning birodari, og'asi Pahlavon Muhammad Abu Said o'g'li hayotiga bag'ishlangan. Pahlavon Muhammad o'sha Xirot hamda o'sha Xorasonda mashhur bo'lgan kushtkir, ya'ni polvonlardan biri.
Pahlavon Muhammad obrazi asarda har taraflama ochib berilgan. Uni asarda asosan er kishisi qilib tasvirlashadi. Pahlavon Muhammad asar voqealari davomida juda ko'p ruhiy kechinmalar girdobida bo'ladi. O'g'li Ahmad Pirining o'sha qilgan nomaqul ishlaridan doim norozi yuradi. Hamda o'sha Navoiy bilan do'stligi, uni har qanday damda ham qo'llab-quvvatlab turishi bilan u Navoiyning eng yaqin do'stlaridan biri bo'lganini ko'rishimiz mumkin bu asar va Pahlavon Muhammad obrazi orqali. Yana bu obraz bilan bir qatorda Husayn Bayqaro, Majiddin, Hadicha begim timsollari ham bor. Bu Majiddin, Hadicha begim timsollari asosan asarda salbiy obraz timsolida qatnashgan. Bu asar qahramonlari shunday insonlarki, ular o'sha faqatgina mansab, boylik ilinjida o'zlarining g'araz niyatlarini Pahlavon Muhammad ustidan amalga oshirmoqchi bo'ladilar. Hamda o'sha o'g'li Ahmad Pirining ham ana shu otasining qarshi chiqishiga o'shalar sabab bo'ladi aslida. Hamda ota o'g'il o'rtasidagi mehr muhammad rishtalarini uzib tashlaydilar bu personajlar. Pahlavon Muhammad obrazi biz bu asardan shunday xulosa chiqarishimiz mumkinki, o'sha har damda yonimizda bo'ladigan kishilarni unutmasligimiz kerak. Rahmat javobingiz uchun. Bu asar haqida tasavvuri bor. Faqat kutilgan darajadagi asarni yozuvini yozuvchilikni yaratilishdan maqsad asosiy muddao, ya'ni asar dilbirotni o'ziga xos uslubda Pahlavon Muhammad deb bir shaxsiyatni bosh qahramon qilib olib kirishi va unga parallel ravishda Hazrat Alisher Navoiy siymosini ham yangicha bir talqinda berayotganligiga urg'u bersangiz. Shu bilan birga asarning yozilishdagi butkul boshqacha yondashuvini, ya'ni shu tartibdagi tarixiy asarlardan yozuvchining butunlay yangicha bir yo'nalishda borganligi va asardagi asosiy qahramonlarning xatti-harakatlar bilan bog'liq bo'lgan eng muhimli xarakterli bir-ikki o'rinlarda agar misollar keltirganingizda, ya'ni ham jonliroq va yaxshiroq bo'lgan bo'lardi. 34 ball qo'ydim. Rahmat ustoz. 33. Rahmat. 34 ball menda. Rahmat ustoz. Demak, Marjonaxon, sizni 33.7 ball bilan tabriklaymiz. Rahmat. Omad keng shartlarda. Marjonaxon. Cho'chib turgandim, hozir Marjonaxonning ko'zidan marjon yoshlar oqadim deb. Hammasi demak yaxshi, chunki hali oldinda imkoniyatlar bor. Hali imkoniyatlarim ko'p. Hayajonimni bosib olganman, deyarli xotirjam edim o'zi tanov boshlamasdan ilgari ham. O'sha salgina omadim kelmadi yoki nimaga bog'liq? Bu tarixiy asarda bu parchalari hamda tushish ehtimoli ko'p bo'lgan joylari juda ham ko'p. O'xshatib yuborasiz. O'xshash joylari ko'pda, shuning uchun topish biraz qiyin bo'ldi. Mayli, keyingi shartlarda kechiksiz yo'q. Ertaga sizga hammadan ham oson bo'ladi. Xo'pmi, Marjonaxon? Ertaga qadar omon bo'ling. Birinchi shart bo'yicha navbatdagi ishtirokchi Azizbek Muzaffarov, Navoiy viloyati. Azizbek, Navoiyda to'y avjida bo'lsa kerak, karnay, surnay, nog'orayu, nima dedingiz? Spark siz tomonga ketdi. Ha, shu nasib ikkinchisini ham olamiz. O'zi Navoiylik kitobxonimiz Azizaxon edilar. Bu kitobxonimiz Azizbeklar. Shu tasodif ham endi bu. Balki endi Sparkga borsam tasodif bo'lar. Hozir sizni vaqtingizni ortiqcha olmayman. Badiy asarlar bilimdoni bo'lish kerak. Nasib. Omad yor bo'lsin. Rahmat, topamanligi umiddaman. Topasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz Azizbek. Raqam tanlab olishingiz mumkin. 6. 6-chi raqam. Tayyormisiz? Tayyorman. Idoralarning birida baqaloq, besonaqay bir kishi o'tirgandi. Uning yuz ifodasi otalarcha samimiy, nigohi erkalovchi edi. Bunday odamlar xushfe'llik bilan qo'llaringizni siqib salomlashadi, ko'plab latifalar biladi. Bir so'z bilan aytganda, ochiq ko'ngil kishilar bo'lishadi. Ko'ngilchanliklarni aytmaysizmi? Hazil va kulgi orasida birdan g'amgin tortib, sizning bandalikni bajo keltirgan xolangizni eslab, g'amingizga sherik bo'lib, ko'z yoshi ham to'kib olishadi.
Vaqt ketdi bir daqiqa. Vaqtimiz o'zini xoyasiga yetdi. Javobingiz? Hayriddin Sultoni odamlardan tinglab hikoya sari. Jon Steinbeck. Javohir. O'qiganmisiz? O'qiyaman. Rahmat. Demak, sharhlash uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Jon Steinbeck qalamiga mansub Javohir asari adibning Meksika sohillariga 2 oylik safar natijasida yozilgan. Asarning bosh qahramoni asarda jamiyat ikkiga ajralgan va ikkinchi qismga mansub bo'lgan kinoning ajoyib bir marvar topib olish bilan boshlanadi. Shu orada kino marvar topmasdan oldin kinoning o'g'li Koyatitoni chayon chaqib oladi. U majburan oqsuyaklarning doktoriga borishga majbur bo'ladi. Kino uchun doktorga borishdan ko'ra uni o'ldirish osonroq edi. Garchi doktor uyda bo'lsa ham xizmatkoriga meni yo'q deb aytadi va uni orqasiga qaytaradi. Kino marvar topib olgandan so'ng esa umuman yo'qlamagan ruhoniy ham doktor ham uning uyiga kirishadi. Tilyog'lamalik boylik evaziga kirishadi. Asarda shundan so'ng Boli topilgandan so'ng uning yoniga har xil odamlar, hamma ham qishloqlar, hamma uning oldida girta kapalab bo'lib qolishadi, hattoki uni ta'qib ham qilishadi. Keyin asarning oxirlariga keladigan bo'lsak, asarning oxirlari hamma uni ta'qib qilgandan so'ng kino tog'liklarga chiqib, marvaridda o'sha paytdagi jamiyatdagi hamma marvar sotuvchilar birlashib, arzuni ta'qib qilishardi. Kino ataylabdan o'zi ana shu balantroq o'zi bebaholigini bilish uchun shaharga boradi va bu juda ko'p azob tortadi. Shaharga borish paytida kino o'zini boylik evaziga o'zining eng asl javohiri o'g'lidan ayrilib qoladi. Bunga kim aybdor? Bunga albatta o'sha paytdagi jamiyat, illatchilik, irqchilik tuzumi aybdor. Hozirgi kunda insonlar ham ko'pchiligi boylik ortidan yugurib, o'zining chin boyligi bo'lgan, hayotining javohiri bo'lgan vaqtidan, sog'ligidan, eng muhimi yaqinlarining diydoridan ayrilib qolmoqda. Keyin bundan tashqari asarda o'sha paytdagi odamlarning hayotini, ularning qiyinchiliklarini, turmush tarzini ko'rsatadi. Biz asarni bugungi kunga bog'laydigan bo'lsak, ko'proq yaqinlarimizga, oila a'zolarimizga mehribon bo'laylik. Rahmat. Azbek, qayerda o'qiysiz? 1-son ixtisoslashtirilgan maktabda. Navoiyda. Navoiyda. Men asarni o'qiganingiz, asar bilan tanishligingiz hammasi ko'rinib turibdi. Imkon darajasida sharhlashga harakat qildingiz. Ko'proq uni o'sha syujeti bilan, mazmuni bilan. Men minutiga ham qarab turdim, aksariyat vaqtingiz shunga ketdi. Albatta bu bilan siz o'zingizni o'qiganingizni isbotlamayapsiz, boshqasiz. Bu yerda bitta narsa, shartda bitta narsa bor. Mohiyat deyilyapti. Mazmun, syujet mazmunga borib taqalsa, mohiyat badiiyatga borib taqaladi. Keyin o'sha albatta o'zbek tiliga tarjimon kim bularni ham aytib o'tish kerak. Menda 31 ball. 31. 31. Demak, sizni bir ovozdan 31 ball bilan tabriklab kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Azbek, bu katta yo'qotish emas. Yo'q, bilaman. Endi keyingi shartlarda o'zim sinab ko'rib, maksimal ball olishga harakat qilaman. Bilasizmi, menga sizdagi bir xislat yoqdi. Hamisha kulib turar ekansiz. Yo'q, na. Bu kimdan sizga o'tgan? Dadangizdanmi, oyingizdanmi? Endi o'zimning xos xislatimda. Shuni o'tmagansiz. Unda keling, mana shu o'zingizga xos xislatingizni biroz saxiy bo'lingda, qolgan kitobxonlarga ham yuqtiring, ilining. Yana bitta tilagim bor, hamma kitobxonlarga omad tilayman. Nasib bo'lsa 100-100 urushsin. Bo'ldi, biz ham tilakdoshmiz. Navbatdagi ishtirokchimiz Hasanboy Komiljonov Toshkent shahridan. Hasanboy, endi mo'ljal Sparkning o'zimi yoki qop-qop quchoq-quchoq bilimlarni Sparkka ortib ketishmi? Albatta qop-qop bilimlarni Sparkka ortib ketish albatta. Keyingi navbatda ota-onamni, ustozlarimni ishonchini oqlash. Dadangiz, oyijoningiz nima deyishyapti? O'zingga ishon deyishyapti. Bilming yetadi, sani kuching yetadi, Xudo xolisi deyishyapti. Unda hozir o'zingizga ishonasiz, bilimga tayanasiz va badiiy asarlar bilimdoni shartida bir og'irgina zo'rg'i ko'tarib chiqadigan balni olib chiqasiz. Xo'pmi, Hasanboy? Assalomu alaykum.
Va alaykum assalom, raqam tanlang. 8-raqam. 8-raqam. Shunchalik zarur bo'lgan so'zini, davo bo'ladigan so'zini tinglagudek odam topmadi deyish qanday xo'rlik, qanday og'ir ermak, berahim taqdir jazosi. Nachora, qandoq iloj topasan, sen ham ba misoli bir mendek dala, kimsasiz, bepoyonda, noyob va go'zal qizil, yashil matolarni yoyib tashlab, o'lchab beradigan gazini ushlab, tayyor turgan kimsa singarisan. Mato ham bor, gaz ham bor. Gazlab berar sotuvchi ham bor, faqat xaridor yo'q. Qancha kutsang ixtiyoring, xaridoring chiqar, choq yo'q. Bir daqiqa vaqt ketdi. Brontasi topolmayapti bu aslida. Kattada bularda ko'p narsa bordi. Vaqt tugadi. Bu qaysi asar? Nur bor, kisoya bor. Qozoqlar aytadi qo'y, abaylab jur deb. Qaysasa? Abay, Muxtor Avezov. Sharhlash uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Taniqli qozoq yozuvchisi Abay Muxtor Avezov qalamiga mansub bo'lgan Abay romani ushbu roman asosida bir qancha teatrda spektakllar ham olingan va kinofilmlar ham ishlangan. U qozoq adibi mashhur adolatni kuylagan, adolatni tarafdori bo'lgan Abay hayotiga bag'ishlanadi. Abay Kononboyev ziyoli oilada tavallud topadi. Uning otasi ko'pincha xalq manfaatini ko'zlamaydigan, hamisha o'z manfaatini ko'zlaydigan insonlardan biri hisoblanadi. Abayning bolaligi otasidan qo'rqib va otasiga qarshi chiqa olmasdan ko'pincha jim yurish bilan o'tadi. Hattoki uning kunlaridan birida otasining qilgan qilmishiga ko'zi tushib qoladi. Hattoki uning buvisi Zere buvi ham, onasi ham, onalari ham otasiga o'xshab, o'shanaqa tarbiya unga o'xshab tarbiya olganlardan biri hisoblanadi. Abay shunda ham buyuk inson bo'lib yetishadi. Otasini qiliqlarini hamisha qoralab kelgan. Bir kuni otasi mahalladagi begunoh insonni o'ldirib yuborganiga ko'z tushib qoladi. Bundan achchiqlangan Abay 5-6 kunlab bir hattoki bir haftalab o'ziga kelmay yurgan paytlari ham bo'lgan. Uni qo'llab-quvvatlab turgan ota-onasi, uni qo'llab-quvvatlab turgan onasi va yaqin do'sti ham shuningdek turmush o'rtoqlari ham uning kelajakda buyuk shoir bo'lib yetishida muhim hissasini qo'shgan hisoblanadi. Abayning asarlari qozoq tilida yozilgan bo'lsa ham uni butun dunyo o'qiydi, uni butun dunyo tan oldi. Muxtor o'zi haqida gapirish kerak-ku. Tan olib, baralla aytib kelmoqda. Ushbu asarni o'qish orqali men o'zimga Abayning hayoti yaxshi, qanday qiyinchilikda o'sgan bo'lsa ham buyuk inson bo'lib yetish mumkinligini va kelajakda buyuk inson bo'lish har bir insonni qo'ldan kelishi lozimligini angladim. Javobingiz uchun rahmat. Siz qayerda o'qiysiz? Toshkent shahrida, litseyda. Qaysi litseyda? Harbiy akademiyasi. Harbiy litseyda. Mana bo'lar ekan, harbiylardan ham kitobxonlar g'olib bo'lib kelsa. Hasanboy, birinchi o'rinda shartli mohiyatiga e'tibor berishni so'ragan bo'lardim. Hozir asosiy gapirayotgan gapingiz va mavzuingiz siz Muxtor Avezov qalamiga mansub Abay romani haqida gapirishingiz kerak. Siz Abay ijodkor haqida gapiryapsiz. U Muxtor Avezovdek bir iste'dodli, serqirra, katta bir qozoq adibining butun boshli oddiy romani emas, bu epopeya. Ko'p yillar mobaynida yaratilgan asar bo'lib, bu asarda 500 dan ortiq obrazlar bor. Juda ko'plab voqealar tizimi, syujet liniyasi nihoyatda murakkab, o'ziga xos ravishdagi bir katta bir ko'lamga ega bo'lgan asar. Siz mana shu asarning eng muhim jihati, mohiyati, mana shu asar yaratishda Muxtor Avezovning yozuvchi sifatidagi qiyofasi va aynan Abay epopeyasi nima uchun bu qadar mashhur, nima uchun bu qadar olamshumul katta ahamiyatga ega ekanligiga urg'u bersangiz, maqsadga muvofiq bo'lardi. Mana shularni hisobga olgan holda men sizga 27 ball qo'ydim. Rahmat. 26 ball. Demak, sizda 26.3 ball bor. Birinchi shart yakuniga ko'ra.
Sağ bo'ling, keyingi shartda ko'rishamiz. Hasanboy, badiiy asarlar bilimdoni sharti bo'yicha berilgan hamma asarlarni yaxshilab o'qiganmidingiz? Yaxshi o'qigandim, lekin shu Abay romani kelib-kelib shunga yetishgani. O'qimaganmidingiz? O'qigandim-ku, lekin to'liq boshqalarga qaraganda samarali yaxshi o'qimagandim. To'g'risini aytsam. O'zi aksi bo'ladi, bilasizmi? Kutmaganingiz kutgan vaqtingizda kelmaydi, kutganingiz kutmagan vaqtda keladi. Mayli, hech qisi yo'q, ertangi shartda yanada bilimga boyligini Hasanboy bizga ko'rsatadi. Rahmat. Demak, navbatdagi yosh kitobxonimiz Feruza Abdurimova, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Feruza xon, kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Kelajakda o'qituvchi, ya'ni tajribali pedagog bo'lish niyatidaman. O'sha o'quvchilarga tarix fanidan bilim berishga harakat qilaman. O'zim ham ko'p tarixiy kitoblarni o'qib, tarixga qiziqaman. Hamda bu tarixchiligim tarixiy kitoblarni o'qishda menga juda yaxshi yordam berdi. Ularni tushunib, eslab qoldim ko'pchiligini. To'g'risini aytaymi, men sizning yuzingizga, chehrangizga qarab jiddiy qiyofangizdan menimcha huquq sohasini egallasalar kerak deb o'ylagan edim. Lekin ustozlar ham biroz jiddiyroq bo'lish kerak, bo'lmasa o'quvchilar boshingizga chiqib olishadi, erkatoy bo'lib ketishadi. Hozir unda o'zingiz kutgan tarixiy asar tushsin, xo'pmi? Xo'p. Rahmat. Jiddiylikda ham oltin o'rtalikni saqlay oling. Yaxshi uddalang. Xush kelibsiz. Marhamat, raqam tanlang. 2. Tayyorsiz? Ha. Diqqat. Ozod qilish nima degani o'zi? Bu degani odam og'ir ahvolga tushib qolgan, kecha-yu kunduz iskanjada yashaydi. Shunda kimdir yordam qo'lini cho'zib, uni ozod qiladi. Mana masalan Afrikani olaylik. U yerdagi xalq azob uqubatda kun kechiradi, demak, uni ozod qilish kerak. Bo'shatish deganichi. Bo'shatish degani kresloga yelimday yopishib o'tirib olgan odamni bamisoli murvatday burab yoki mixday sug'urib tashlash degani. Tushundingizmi? Ha. Yo'q, bu so'z parchada edi. Bir daqiqa vaqt ketdi. Feruzaxon, sizda javob borligi aniq. Nodar Dumbaziya qalamiga mansub Abadiyat qonuni romani. Javobingiz to'g'ri. Hozirgina aytganimdek, bu roman Abadiyat qonuni deb nomlanadi. Hamda bu Abadiyat qonuni, bu qanaqa qonun o'zi? Abadiyat qonuni bu bir insonga yaxshilik qilish hamda yaxshiligingizning boshqa inson tomonidan qaytib kelishi. Aynan shu yaxshilik Abadiyat qonuni deyiladi. Bu qonunni o'sha bosh qahramon Bachan Ramashvili shifoxonada yotib o'z hayotini o'ylaydi. Yuragi kasal bo'ladi. Og'riq o'ng yelkadan boshlandi deya asar boshlanadi. Shundan so'ng asarning davomida o'sha Otello ham sahnalashtiriladi. Ko'cha artistlari tomonidan. Bundan tashqari asarda yana urush davri tasvirlangan yetim qolgan Bachana 13 yoshligida sil kasalligiga uchrab qoladi hamda o'zini sog'aytirish uchun meni ishga oling deya firmaga boradi hamda u ham uni ayab ishga qabul qiladi. Shundan so'ng u tuzaladi hamda hattoki firma paytida qahramonlik ko'rsatadi. O'zining boshlig'ini o'ldirgan dezertitni o'ldiradi, juda ham zararkunanda dezertit bo'ladi. Keyinchalik asar davomida turli xil falsafiy ma'lumotlar ham beriladi. O'zi asar
Yulbars tersini yopingan pahlavon romanidan asaridan she'ridan dostondan ilhomlanib yozilgan roman hisoblanadi. Asarning davomida kommunistik siyosat, bundan tashqari o'sha ruhoniy ota, ruhoniy yoram otaning o'sha yoshligidagi davri meni juda ham o'ziga tortgan. Avtobus bekatida o'sha uning cho'ntagidan narsani o'g'irlayotgan paytida o'sha o'zini o'g'ri deb aytadi. Bundan tashqari abadiyat qonuni. Vaqtimiz tugadi, rahmat. Siz qayerda o'qiysiz, Feruzaxon? Berdoq nomidagi Qoraqalpog'iston davlat universitetida. Birinchi kurs. Ikki. Ikkinchi kurs. Qoyil. Yo'nalishingizni so'rasam maylimi? Tarix fakultetida. Ha, men adabiyot bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Har holda yaqindan bir-biriga. Ha. Yosh kitobxonlarda yoshlari ulg'aygan sari mas'uliyat oshib boradi, talablarimiz oshib boradi. Bu jarayonda talaba bo'lgandan keyin talabaga xos ifodalarni, iboralarni va sizlardan keyinchalik ya sizlar qatorida ba'zan muallimlar, muallimalar keladi, o'qituvchilar keladi. Biz hamma jihatni e'tiborga olamiz. Nutqni, bayonni yoki asarning qurilish jihatlarini bizga kerak bo'ladigan ayrim baholarni qo'shadigan joylarimiz bor-da. Siz topganingizdan to'g'risi biz xursand bo'ldik, chunki shu sizgacha bo'lgan yosh kitobxonlar topa olmayotgani bizni ham qiynaydi, kayfiyatimizni buzadi. Ozgina asabimizga tegadi. Shu darajada qiyinmikan o'qigan bo'lsa, uning ustiga bir bilim bahsiga kelayotgan bo'lsa, ma'rifat bahsiga kelayotgan bo'lsa degan bir fikrlar ko'p xayolimizdan o'tadi. Bu juda ham ajoyib asar bu. Abadiyat qonuni. Siz to'g'ri boshladingiz masalani boshlanishini. O'sha shifoxonada yotgan qahramon butun umrini qayta eslaydi. Buning nomini adabiyot nazariyasida retrospektiv syujet deydi. Bizga shunga o'xshagan ta'birlar lozim. Men sizga jami 80 ball qo'ydim. 80 ball menda ham. Menda ham 80 ball. Sizni hozirgi hisob-kitoblar bo'yicha eng yuqori ball 80 ball bilan tabriklaymiz. Rahmat. Omad yor bo'lsin, keyingi shartlarda ham shunday natija ko'rsatasiz degan umiddamiz. Tabriklayman, Feruzaxon. Haqiqiy bo'lajak o'qituvchi shunday bo'lishi kerak-da. To'g'ri, juda ham shoshib qoldim. Qaltirab, tabozlarim qaltirab, juda ham qattiq chiqib ketdi tabozlarim ham. Asarni umuman taqriz ham hech narsa yozmagandim. Ajoyib yaxshi asar edi. Bir necha marta o'qigandim, sevib. O'zimga kerakli ma'lumotlarni ham olgandim. Abadiyat qonunini o'zimga shior ham qilib oldim desam ham bo'ladi. Mayli, havasi zo'r bo'ldi Feruzaxon. Hozir sizga bir piyola issiq choy kerak. Issiq choy mana shu qo'ldagi tandagi qaltiroqlarni bosadi. Ertaga qadar yanada kuchga to'lib kelasiz. Navbatdagi kitobxonimizni kutib oling. Abdujalil Muqimov, Farg'ona viloyati. Farg'onalik ishtirokchimiz Abdujalil, tanishganimdan xursandman. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'ling. Bir narsa aytmoqchiman. Biz avvalambor siz bilan tanishmiz. Ya'ni biz men sizni Oynai jahon orqali tanib, g'oyibona tanishganmiz. Juda ham xursandman. Bugun uchun reja qilgan ballingiz qancha? Albatta 100 dir. Yoki albatta 100, buni hamma orzu qiladi. Xudo xolasa, mana shu aktni to'g'ri zo'r bajarib, 100 ballni qo'lga kiritmoqchiman. Lekin 100 dan biroz pastroq bo'lsa ham, tushkunlikka tushish kerak emas, bu tajriba bo'ladi. Juda ham to'g'ri. Endi oldinda yana 4 ta shart bo'ladi va ana shu shartlar barcha natijani hal qiladi deyishimiz mumkin. Eng muhimi badiiy asarlar bilimdoni shartida chalg'ib ketmaslik. Ko'pgina kitobxonlarimiz chalg'ib asar nomini adashtirib aytib yuborishyapti. Siz takrorlamang. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi, topshirib chiqing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Raqam tanlaymiz. 10. 10-chi raqam. Diqqat, tinglang. Menga kelganda esa biror kimsa bilan bellashish zarurati tug'ilib qolgan holatlarni mustasno qilganda, bu narsaga nisbatan mutlaqo beparvoman.
Mabodo men boshqalardan yaxshiroq qilyapman buni deb ko'z-ko'z qiladigan bo'lsa, har qanday o'z-o'zicha hech bir ahamiyati yo'q narsa ham nihoyatda ahamiyati katta, zo'r bo'lib ko'rinadi-da axir. Mana seni otang hamma narsada birinchi bo'lgisi keladi. Men esa uning kaminaga yetishiga ancha buncha qovun pishig'i bor ekanini isbotlashga intilaman, xolos. Tushunarli bo'lsa, bir daqiqa vaqt ketdi. Lekin chinga chiqibman, chinga chiqibman. Sening otang hammasini bu yerdan elizam. Bu lokomadan yotdimmi? O'shani ana hakam shuni sezish kerak-da, pastlashi, balandlashi, atamalar qo'llashi. Yosh kattargan sari talab kattaradi-da, albatta. Vaqtimiz tugadi. Bu qaysi asar Abdujalil? Quyosh hali botmagan. Fenemor Cooper nechingachku fojiyasi. Shaxlaysiz. O'qiganmisiz? Ha. 2 daqiqa vaqt ketdi. Fenemor Cooper qaraniga mansub chingachku fojiyasi asari ana shu oq tanli va qora tanlilar kabi bir qancha o'zaro mojarosini ochib bergan asar hisoblanadi va ana shu asarning asosiy qahramonlaridan biri bo'lmoq Oliver Edwards kabi kabi bir qancha asarlar mavjud bo'lib, Chingachgook hisoblanadi va bu asar ana shu Kun Paypoq pentalogiyasining 4-chi pentalogiyasi hisoblanadi va ana shu asarda ana shu Amerika va ana shu Amerika va qora tanlilar o'rtasidagi urush juda ham mohirona tarjima mohirona ko'rsatib berganligi asar mohirona ko'rsatib berganligi barchamizga ma'lum va asar ana shu u yerda yana bir narsa aytib o'tish kerak. U yerda ana shu ikki xil ya'ni oq tanli va qora tanlilar o'zaro munosabati ana shu yerda u yerda ularni shu madaniyati deyishimiz ham mumkin, uning mana shu dunyo qarashlari deyishimiz mumkin, mana shunday narsalari o'zaro ana shunday to'qnash kelganligi va kelganligini aytamiz va ana shu yerda yana bir narsa vatan sevgisi, vatan muhabbati ham yuksak ma'noda ko'rsatib bergan asar deyishimiz mumkin. Asarda ana shu yana aytib o'tishimiz joizki asarning ana shu Chingachgook oxirida ana shu o'rmonda yong'in chiqadi va yong'in ana shu yonib ketganiga guvoh bo'lamiz va asarning asosiy mazmun mohiyat va g'oyasi kelib to'xtaladigan bo'lsak, asar orqali yozuvchimiz ana shu biz yoshlarga, nafaqat barcha yoshlar kitobxonlarga ana shu chin vatan sevgi qanday bo'lishi kerakligini, uni yana shu kabi bir qancha xislatlarni ochib berish niyat bo'lgan va hozirgi kunda ahamiyati ham g'oyasi ham mana shunday deyishimiz mumkin. Hozirgi ahamiyati ham yoshlar o'rtasida targ'ib qilish kerak, ya'ni ana shu o'zi kerakli xulosalarni chiqaradi deyishimiz mumkin. Rahmat. Abdujalil, juda qattiq hayajonlanyapsiz, nimaga bunaqa? Bilmadim, o'zi hayajonim oldindan kuchligida. Qayerda o'qiysiz? Farg'ona shahar 6-chi maktabda. Nechinchi sinf? 10-chi sinf. 10-chi sinf. Abdujalil, bunda Chingachgook fojiasida o'lganlar ko'pmi? Qancha xafa bo'lib gapirdingiz-da, yig'lamsirab shunga aytyapman. Yo'q, shunchaki topolmaganimga kayfiyat. O'zingiz bo'lsang, bu yerda sizga o'xshagan hamma odam yaxshi o'qigansiz, sezilib turibdi, lekin ozgina shoshayapsiz. O'zingizni erkin qo'yib, hamma ishtirokchilarga ham aytadigan gapimiz shu. Siz o'qigansiz, bilasiz va men o'qiganman, bilaman, tushunganman, tushuntirishim kerak degan bir fikr bilan mana shu minbarga keling. Yana 4-ta sharti bor. Peshqabul aka, marhamat. Ko'proq mana o'sha boshqa bir oxirroqga borib butunlay hayajoningiz o'zingizni qiynab qo'ydi, chalg'itish darajasiga olib bordi. Menda 25 ball. 25 26 25.3 ball. Hayajonni tashlab keyingi shartda ko'rishamiz, xo'p? Rahmat. Abdujalil, bugun birinchi kun, hali sizda yo'l charchog'i ham bor-da, shularning bari baribir kitobxonga ta'sir qiladi. Balkim shunaqa bo'lgandir, lekin o'qigan asarim bo'la turib, ana shu topa olmaganim alam qilyapti. Mayli, alam qilmasin. Hozir sizning o'rningizda bo'la olmaganlarga alam qiladi, chunki respublika bosqichiga kelishning ham o'zi emas.
İnşallah da olsun. Oldu. Dört de şarkı var. En yukarı balık oluyor. Şarkı kılaman. Biz hamış anamız Abdü Celal. Vaktinizde olmayımız ertengi şartki zor tayyargarlık görün. Rahmet. Geldeki yaş kitap hanımız Nazima Abdugafarova, Cizzah vilayeti. Nazmaxon mehnat, mehnatning tagi rohat deyishadi. Respublikaga yetib kelganingiz bu rohat bo'lsa kerak. Spark yutsangiz endi bu oliy mukofot. Nima deysiz? Albatta, gaplaringiz juda to'g'ri. Barcha kitobxonlar o'sha respublika bosqichiga yetib kelguncha ko'plab kitoblar o'qib, juda qattiq mehnat qilishadi va shuning natijasida ham mana shu yergacha yetib kelishgan. Albatta, Spark biz kitobxonlar uchun prezidentimizning eng oliy mukofotlari deb o'ylayman. Hozir esa siz bilan juda ko'p suhbat qurgim kelyapti, lekin vaqt oliy hakam, unga biz so'zimizni o'tkaza olmaymiz. Sizning navbatingiz keldi. Shunday, rahmat. Yaxshi uddalang. Assalomu alaykum barchaga. Va alaykum assalom Nazimaxon. Raqam tanlang, suhbatni keyin davom ettiramiz. 9 Ey can dostum, yetimning ko'rgan kuni qursin. Bir zamonda aka-uka yetim bo'lgan ekan. Bechoralarga rahim qilib, qo'shni bir tovoq atala chiqaribdi. Aka katta yog'och qoshiqni qo'liga olib, "Uka, 10 qoshiqdan ichamiz, xo'pmi?" debdi. "Xo'p," debdi ukasi. 9 qoshiq ichib, aka atalani tamom qilibdi. Buni ko'rgan uka yig'lab janjal boshlabdi. Shunda aka, "Nega dodlaysan? Menga bir qoshiq yetmasa ham jim o'tiribman-ku," degan ekan. Bir daqiqa vaqt ketdi. Javobingiz? Erkin Malik qalamiga mansub bolalik va o'smirlik ko'chalari asari. Xayriddin Sultonovning odamlardan tinglab hikoya asaridan edi. Tanishsiz asar bilan. 2 daqiqa vaqt ketdi. O'zbek adabiyotining zabardast vakillaridan biri Xayriddin Sultonov qalamiga mansub odamlardan tinglab hikoya asari bir qancha hikoyalardan iborat bo'lib, asar o'z nomi bilan odam adibning odamlardan eshitgan hikoyalari asosida yozilgan. Ya'ni bu hikoyalarni o'qir ekanmiz, o'z atrofimizda bo'layotgan voqealar, ya'ni o'z atrofimizdagi kishilar taqdiri, qismati, orzuyu, armonlari bilan tanishib chiqamiz. Adib bu asarida faqatgina o'sha odamlardan eshitgan hikoyalar asosida yozgan kitob 1 million uy sotiladi, valijon kasal bo'ldi kabi bir qancha hikoyalardan iborat. Asan qisqacha mazmunga keladigan bo'lsak, uning har ish bo'lsa xudodan hikoyasida Bobur jamg'armasi, Bobur xalqaro jamg'armasi tashkilotining rais tomonidan so'zlangan bo'lib, unda o'sha bobomiz Zahiriddin Muhammad Bobur izidan qilgan sayohatlardagi sarguzashtlari, qiyinchiliklari va bir qancha hajviy voqealar ham yoritib berilgan. Bundan tashqari omad hikoyasida Botirbek haqida bo'lib, bu insonning hayotida omad ham zarurligi, ya'ni Botirbek shijoatli, jasur, mard bo'lsa-da, lekin omad yo'qligi tufayli hech qancha ishlari yurishmaydi. Asar g'oyasida hech qachon taslim bo'lmaslik, doimo ilm olishga intilish tasvirlangan. Bundan tashqari asarni o'qir ekanmiz, biz ham o'sha asar qahramonlarining hayotida bu ro'y bergan voqealar orqali o'zimizga tegishli xulosalar chiqaramiz. Asarning bugungi kundagi ahamiyati ham aynan mana shunda, ya'ni o'sha voqealar bizning hayotimizda bo'lganda ularning tajribalaridan biz o'zimizning hayotimizda ham tatbiq etib unumli foydalana olamiz va asarda faqatgina ilmga intilish kerakligini tushunib yetamiz. Qizimizni Nozimaxonni shahlari Manzur asar bilan tanishganligi, o'qib chiqqanligi, maroq bilan hikoya qilib berishidan ma'lum bo'lib turibdi. Shahlayotganda mumkin qadar muallifning ko'zda tutgan maqsad muddaosini 100% hech qachon kitobxon ochib bera olmasligi mumkin. Bu bor narsa, lekin eng muhimi yozuvchi bildirayotgan fikrning aniq maqsadini tushunish kerak. Va siz o'z ifodangizda ham
bu yerde bildirilirken vakıya hadiselerinin yine sujetini ya ki mesela unga bo'lgan vakiyelerde o'zigimni emas o'shandan oladigan ulgimiz yani mohiyatimiz nimadandir manfaatimizni badiiy tarzda ifoda etayotganligini yaxshiroq yoritib bersak yana ham to'g'riroq bo'lgan bo'lardi. 35 ball qo'ydim. Rahmat ustoz. 35. Rahmat ustoz. 34. Rahmat. Sizda 34.7 ball bor. Keyingi shartda ko'rishguncha. Nozimaxon, so'z boyligingiz juda yaxshi ekan. Juda ham ma'noli, shoshmay ifodali so'zladingiz. Rahmat. O'zi bu asar mening eng sevimli asarlarimdan edi. Afsuski biroz chalkashdim. Mayli, taqdir. Keyingi yana oldinda shartlar bor. Ularda yaxshi qatnashishga harakat qilaman. Albatta biz sizga ishonamiz chunki sizning ukangiz Jasurbek 10-14 yosh toifasida yaxshi natijani qo'lga kiritdi. Shunday, albatta men ham endi keyingi shartlarda yaxshiroq javob berishga harakat qilaman. Bu yog'i endi taqdir. Taqdiringiz go'zal bo'lsin Nozimaxon. Aytganingiz uchun sog' bo'ling. Navbatdagi ishtirokchimiz Mahliyo Xudoyberdiyeva, Buxoro viloyati. Mahliyoxon badiiy asarlar bilimdoni shartida asar nomini topish birinchi o'rinda muhim, lekin so'zga chechanlik ham kerak, matnni, fikrni chiroyli ifoda etish ham zarur. Shunday. Bu asarni sharhlaganda undagi ma'lumotlarni, joy nomlarini, asarning hozirgi kundagi ahamiyatini ochib berish juda ham kerak. Muhim faktlar qolib ketdi. Muhim faktlarni ham aytib o'tish kerak va hozirgi zamondagi ahamiyatini aytib, bu asarni dolzarbligini yoritib berish kerak bo'ladi. Sizda ozgina hayajon sezyapman. Hayajoningizni menda qoldiring, menga bering. Ha, hayajonni sizga, sizning gapga chechanligingizni menga. Ha, bo'ldi, kelishdi. Yaxshi unday. Omad yor bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mahliyoxon, raqam tanlang. Birinchi raqam. O'qib eshitiraman. Bu tankni quruvchi uchoq, avtomat to'p, atom vodorod bombalarini ishlab chiqarmasa yashab bo'lmaydimi? Qaysi mamlakatning harbiylaridan so'rasangiz, bostirib kiradigan dushmandan himoya qilish uchun deydi. Bostirib borishimiz uchun demaydi. Hammasi himoyalanadi. Bosib oladigan dushman kim bilmaysiz. Boshqa mamlakatning hududiga ham o'zining xavfsizligini ta'minlash uchun kiradi. Mayli, bu boshqa gapu, lekin ana shu yo'q dushmanga qarshi tayyorlanishga qancha kuch, qancha mablag', qancha mehnat ketishini o'zingiz ha, yaxshi bilasiz. Bir daqiqa vaqt ketdi. Vaqtimiz nihoyasiga yetdi. Javobingizni eshitamiz. Bu parcha Shuhratning oltin zanglamasi romanidan. Javob. Ro'yo. Tanirsiz? Kim asari? Ahmad Azam. O'qiganmisiz? Ha. Rahmat. 2 daqiqa sharhlash uchun marhamat. Ahmad Azam qalaga mansub Ro'yo yoxud Gulistonga safar asari. Bu asarning bosh ham tush, o'rtasi ham tush, oxiri ham tush deya aytadi. Ya'ni bu asari xayoli, ya'ni fantastik asar desak ham bo'ladi. Voqealar esa uning xayolida kechib o'tadi. Ro'yo yoxud Gulistonga safar asarida u o'zining 09 rusumli avtomobili orqali Gulistonga borib qoladi va u yoqda g'ulaylar hayoti bilan tanishadi. G'ulaylar esa faqatgina ular hamma joy kishan bilan o'ralgan bo'ladi. Ular kishanga sig'inishad desak ham bolag'a bo'lmaydi. Ya'ni adib ushbu asari orqali Ro'yo yoxud Gulistonga safar asari orqali o'sha bizning davlatimizni Sovet ittifoqi tomonidan mustamlakaning siyosiy ijtimoiy ahvolini yoritib bergan, ya'ni bizning yerlarimiz paxta plantatsiyalariga aylantirganlik kabi Ro'yo yoxud Gulistonga safarda ham Gulistonda u yoqda olma plantatsiyalarini ko'paytirish kerak bo'ladi. Ya'ni
ular farzand tug'ilacak farzandlarini ham kishan bilan tug'ilsin, kishanga qaram bo'lsin, kishan uni ustiga hukmronlik qilsin deydi. Bu esa hozirgi zamonga bog'laydigan bo'lsak, inson kishanga emas, bir narsaga sig'inib yashash kerak emas degan g'oyani beradi. Ya'ni o'sha paytda Stalinga, Leninga ilohiy, dohiy deb qaralgan va mana shu kishanga ham g'uliylar sig'inishgan. U yoqda u bitta bola bilan bolani ko'rib qoladi, ya'ni uni kishanga kishanlash marosimi o'tkaziladi. U yerda bolacha juda ham xohlamaydi, ya'ni uning ko'zlarida qaray, meni ham kishanga asir qilishmoqchi degan ma'nolarni o'qadi. Bu asar bu asarda keyin hozirgi zamondagi ahamiyati hech nimaga qaram bo'lmasdan erkin fikrli yosh avlodni tarbiyalash kerak ekanligini bilib olamiz. Rahmat. O'zingiz qayerda o'qiysiz? Buxoro davlat universitetida. Nechinchi kurs talabasi? 2-chi kurs. Yo'nalishingizni so'rasam maylimi? O'zbek tili va adabiyoti. O'zingizning sohangiz ekan-ku, ya, bu yog'i mutaxassis ekansiz. Ahmad Azam'ın bu kitabı fantastikadan ko'ra majoz asosiga, ramz asosiga qurilgan asar sanaladi. Bu erk va erksizlik haqidagi gap. Kishan kiyma, bo'yin egma, kesen ham hur tug'ilgan sen degan. Cho'lpon, 20-chi yillarda. Siz fikringizni oxirida, gapingizni oxirida o'sha erkka, hurriyatga e'tibor berganingiz to'g'risi menga ma'qul keldi. Lekin biz maslahat jarayonida ko'rdik, bu yerda juda ko'p masalalarni, bu safarga chiqqan odam qayerdan qayerga ketayotgan, bu kishanlarning o'zi bir detal ramz ekanligini, buning mazmun mohiyati shu atrofda harakatlaringizni inobatga oldik. Men sizga 27 ball qo'ydim. Rahmat. Menda 28 ball. 29 bal. Sizda 28 bal bor. Keyingi shartda ko'rishguncha. Mahliyoxon, to'g'ri qildingiz, darrov tushkunlikka taslim bo'lmaslik kerak. Endi bugun boshladik. Bu parchada to'g'risi variant juda ham ko'p edi. Chunki urush voqealari yoritilgan joylar juda ko'p bo'lgani uchun biroz adashdim, lekin keyingi shartlarda albatta bu xatoni takrorlamaslikka harakat qilaman. Va biz ishonamiz, ro'yoni topa olmagan bo'lsangiz ham barcha orzularingiz o'z ro'yobini topadi. Albatta, inshaalloh. Fayzullo Umrzoqov, Namangan viloyati. Fayzullo, namanganlik ishtirokchimiz. Sizga aytadigan tilagim sahnada hakamlarning qarshisida Fayzulloning fayzini bersin deyman. Yaxshi javob berib chiqing. Rahmat, aytganingiz kelsin. O'zi ismim ma'nosi ham Fayzullo, ya'ni Allohning fayzi, barakoti degan ma'noni anglatadi. Rahmat. Demak, ballaringiz ham hali barokatli, barakali bo'ladi. Omad yor bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat. Raqam tanlaymiz. 13 raqam. Necha? 13. 13. 13. Qayerdadir jildirab suv oqadi. Qayerdaligi noma'lum. Kuzda shunday jildiraydi. Bahorda shunday jildiraydi. Maysalar mayin yelpindida asta shivirlashadi. Sirlashadi. Hasratlashadi. Odamlarga o'xshab bahorda shunday, bahorda. Kuzda esa kuyib-kuyib yig'lashadi. Xazon, xas-xashak. Ayriliqdan, hijrondan. Odamlarga o'xshab. Shoirlar shunday deydi. Qaydam, biz aytamizki, ko'ngil ko'ngilga mos tushsa, ayniqsa hamdard chiqib qolsa, bas. Gulu xazon baribir. Izg'irin u shabada baribir. Kuzu bahor baribir. Bir daqiqa vaqt ketdi. Agar o'ylasa ilmog'i bor ekan topadsa. O'sha ko'ngil degan joydan topish kerak. Usulni ham bilsa, agar o'sha ko'ngil degan joydan topish mumkin bo'lgan narsada. Hay, mayli, tushunmagan bo'lsa, tushunmagan bo'lsa. Men chiqib ishlayman deb o'tiradim, to'g'ri. Mayli, men chiqib, ularga o'zim ham.
Marhamat, bu qaysi asar? Mirmoqsin qalami emas, To'ron malikasi. Yo'q, afsuski bu Erkin Azam qalamiga mansub Akananing oshiq ko'ngli qissasidan edi. 2 daqiqa vaqt ketdi. Akananing oshiq ko'ngli Erkin Azam qalamiga mansub asar hisoblanadi va bu asar 1991-yilda mustaqil bo'lgan yilimizda yozilgan asar hisoblanadi. Pakenaning oshiq ko'ngli asari bosh qahramoni Pakena, ya'ni ismi keltirilmagan obraz hisoblanadi. Pakena tilidan yoritib beriladi. Pakena o'sha dastlab paxta terimi paytida asar voqealari rivojiga ko'ra Aziza ismli qizni yaxshi ko'rib qoladi va Azizaga o'zini muhabbatini izhor qilganda Aziza, agar bo'ying baland bo'lganda senga seni yaxshi ko'rardim dedi. Lekin asar oxirida bo'yi baland bo'lganda bo'lgan holatda ham uni qabul qilmaydi. Asarda ko'plab obrazlar bor. Ya'ni Pakena o'zini o'sha orzu umidlarini bag'ishlash uchun o'zi san'atkor, ya'ni rassom bo'ladi. Orzu deb atalgan rasm chizadi. Bu rasmni boshqa nomlari ham mavjud. Sumbila, taraddud, subhidam va bundan tashqari Safsar deb atalgan qiz obrazi ham uchraydi va bu Safsar deb atalgan qizga atab umid deb atalmış rasm chizadi. Orzu va umid qo'shib aytishda u Pakenaning orzularini ifodalaydi. Asarning g'oyasi haqida to'xtaladigan bo'lsak, asosiy g'oyasi inson o'sha o'zi yaratilgan narsa, har narsa o'z o'rnicha. Masalan, Obid Asomov asarda obraz qilib keltirilgan bo'y Pakena bo'lsa ham, xalqqa ma'lum, elga manzur obrazdir. Agar Obid Asomovni bo'yi baland holatda tasavvur qilib ko'ring, hech kimga Obid Asomovni qizig'i qolmaydi deya ta'riflaydi. Asarda biz o'sha olishimiz kerak hozirgi kun bilan bog'laydigan bo'lsak, biz yoshlar har narsani o'zini qadrini bilishimiz kerak. Shu o'zimizga berilgan imkoniyatni to'g'ri baholay olishimiz va undan shukr qilib uni rivojiga o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak degan fikrlar insonga keladi. Rahmat. Javob uchun. Qayerda o'qiysiz? Namangan davlat universitetida. Nechinchi bosqich talabasi yo'nalishingiz? 2-chi bosqich talabasi yuridik fakulteti. O, yuristman deng, huquqshunos. Yaratilish jihatdan vujudi qanday bo'lishdan qat'i nazar har bitta insonda ko'ngil bor. U ko'ngil tashqi dunyosi bag'oyat go'zal insonlarning ham ko'ngli badbin bo'lishi mumkin. Lekin tashqi jihati bundayroq odamning ham ko'ngli bag'oyat go'zal bo'lishi mumkin. Mana shu adabiyotda ko'ngil hodisasi bor. Siz sharhlaringiz ham umumiy ma'noda bizga ma'qul keldi. Men sizga shaxsan o'zim 35 ball qo'ydim. Ahmad. Menda 34 ball. 35 ball. Rahmat. Demak, sizda 34.7 ball bor. Sağ bo'ling. Fayzulloh, Pakenaning oshiq ko'nglini topa olmagan bo'lsangiz ham, sizdagi bilimning bo'yi Pakena emas, baland ekanligini bilamiz. Ko'nglingiz esa kitobga oshiq. Deyarli har bir asarda ishq mavzusi bor, muhabbat mavzusi bor. To'g'risini aytsam, ishq mavzusini e'tibor bermay o'tib ketganman-da ishq mavzusiga. Asar boshqa xulosalarni olishga ko'proq e'tibor berganman, shuning uchun topolmadim, to'g'risi. Boshqa asardan chiqqanda ham balki topolmasligim mumkin edi. Ishq bu mavzusidagi e'tibor bermay o'tib ketganman-da parchalarga. Mayli, hech qisi yo'q. Ertaga ham imkoniyat bor. Indinga hali bizda yana 4 ta imkoniyat bor. Shart, endi bittasi o'tdi. Albatta. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Keyingi ishtirokchimiz Ilhomjon Isroiljonov, Andijon viloyati. Ilhomjon, yer kavlamasak oltin chiqmaydi. Qarmoq tashlamasak baliq chiqmaydi. Siz yog'ini davom ettiring. Harakat qilmasak, kitob o'qimasak, sipar kalitini albatta ushlay olmaymiz. Endi bu tanlovga qatnashishda har bir kitobxonning maqsadi o'zini bilimini sinab ko'rish va mana shu kitob o'qib kitobxonlik darajasini bilish, kitobxon do'stlarini yanada ko'paytirishdir. Aslida spark mana shunday kitobxon do'stlari ko'p bo'lgan kitobxonlar uchun beriladi deb o'ylayman. Va bunda albatta Alloh nasib qilgan bo'lsa, har bir inson o'zini maqsadiga erishadi. Albatta, Ilhomjon, ilk sinovda qo'lingiz baland kelsin. Aytganingiz kelsin. Yaxshi topshiring. Assalomu alaykum ey Ilmurfon bog'ining bog'bonlari. Va alaykum assalom bo'tam.
Başkaca salam bo'ldi-yu. Bu haligi bular aka singil, birinchi yosh toifasidagi ayiqchali qiz bor edi-ku. O'sha bu yigitning singlisi bo'ladi. Siz salomingiz bilan endi yodimizda qolasiz. Marhamat, raqam tanlang. 3. Tinglang. Olam ahli ikki firqaga bo'linadi. Diyonatlilar va diyonatsizlar. Yer yuzidagi barcha yomonliklarning sababchisi jaholat ekani qayta-qayta namoyon bo'ldi. Yorug' olamda turli qavmlar yashab o'tishdi. Aql yuritmaysizlarmi qonuniyati esa sira o'zgarmasdan mutlaq qolaverdi. U suzuvchi o'z safari davomida insonlikning oliy martabasidan quyi tushib, halokatga uchraganlarning baxti qoraligiga ham muboraklarning esa yuksak darajasiga erishganlarning saodatiga ham shohid bo'ldi. Bir daqiqa vaqt ketdi. Agar eng baland haligi qiz bilan bola bo'lsa yo hali buyog'i sir buyog'i bor. Lekin mana qiz o'tib ketdi hozir 80 yoshga. Bula bo'lmaydi. 50liklar, 100liklar turibdi. Taq taq turibdi. Bu bir hech narsa belgilanmaydi hozir. Ushbu asar adashmasam Hind sayyohining qissasi. Mani man istag'an o'z suhbatiga arjuman detmas. Mani istar kishining suhbatini ko'nglim pisand etmas. Alisher Navoiymi? Kim yozgan? Men o'qigan bayt Alisher Navoiy yozgan. Alisher Navoiy degan romanni kim yozgan? Insajonsin. Rahmat. O'qiganmisiz? İki dakika vaqt sharh uchun marhamat. Alisher Navoiy romanining muallifi bo'lgan Sajon Sultan Alisher Navoiy romanini Oybekdan keyin bir qancha sayqalab yozar ekan Alisher Navoiy romanda so'zsiz bosh qahram Alisher Navoiy, Husayn Baqiro, Badiyuzzamon va bu bunda bir qancha shoirlar, bir qancha xalqlarning hayoti va ularning hislatlari ham umuman ko'p so'zlardan, ko'p ma'no jihatlarida o'zimizga o'rniga olishimiz mumkin. Asarning boshi Muhammad al-Tog'oyi ya'ni Alisher Navoiyning tog'asi bilan kaklik ovida yurganliklari va bahor payti bilan boshlanadi. Asarda Alisher Navoiyning yoshligidan to katta bo'lib, yetuk bo'lib, ana shu Husayn Bayqaroning oldidagi eng ishonchli insoni bo'lishi darajasiga yetishdagi uning bir qancha qadamlarini va ana shu paytdagi tarixiy davrdagi insonlarning ana shu muhitni his qilamiz asardagi Alisher Navoiy hattoki yoshligida ham qay darajada beozor bo'lganligi albatta biz insonlarda bir qancha insof tuyg'usini, bir qancha bolalikdagi xotiralarni, bir qancha beg'uborlikni esga soladi. Ya'ni kim Alisher Navoiy hattoki ana shu Muhammad al-Tog'oyi kaklikni otaman deganda u endi ovga chiqqanligi tufayli uni ovqatlanish ana shu tushlik paytiga yeyishmoqchi bo'lganda ham o'zini nafsidan ko'ra ana shu kaklikning jonini ustun ko'rganligi albatta e'tirofga loyiq. Alisher Navoiy bir qancha Badiyuzzamon bilan Husayn Baqaroning o'rtasidagi kelishmovchiliklarni oldiga olishga harakat qilganligi, Badiyuzzamon ham ota ham bola taraf bo'la olganligi, eng asosiysi adolatli qozi vazifasini bajarganligi ham bir qancha ma'lum. Ya'ni Badiyuzzamonning otasidan xafa bo'lib qolishi va boshqa shaharga ketishi, buning natijasi Alisher Navoiy tufayli Badiyuzzamonning otasiga bo'lgan bir qancha nafrati pasayishini ko'rishimiz mumkin. Aslaning bugungi kundagi mohiyati ayniqsa mana shu bobomizga o'xshash uchun biz albatta ilm olishimiz kerakligi, yoshlikdan harakat qiladigan bo'lsa albatta shu bobomizga o'xshab buyuk inson bo'lishimiz mumkinligini ko'rsatadi. Qayerda o'qiyapsiz endi? Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidagi 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-chi sinf o'quvchisiman. 10-chi sinf ilgari kichik yosh toifasida qatnashgan edingiz-a? Men sizga hozirgi javoblaringizni eshitib Sajon Sultonning asarini juda ko'p fazilatlari bor. Siz to'g'ri angladingiz. O'sha Oybek bilan qiyoslab ko'rgan taqdirda Oybekning asari o'zi alohida hodisa. Bir necha 10 yillar davomida bu Alisher Navoiyga muhabbatni uyg'otdi va yangi zamonda ham boshqatdan Alisher Navoiy siymosini ko'rsatishga zarurat paydo bo'ldi. Abdul Muhsin bilan otasi Sultan Husayn o'rtasidagi ziddiyatlarga tushadi ko'proq. Ha. Bu nima?
Alisher Navoiy asarda oxirida olingan keltirilgan o'sha munojatlari bor. Alisher Navoiyning munojat asardan olingan parchalari bor. Alisher Navoiyning bir insoniy qiyofasi, u siyosiy arbob sifatidagi qiyofasi juda bir ulkan obraz maydonga kelgan. Biz sizni javoblaringizdan xursand bo'ldik. Sizda ancha mahorat bor. Chunki asarni boshini o'qib ham, yarmini o'qib ham ancha yaxshi fikrlash mumkin ekanligini siz ko'rsatayapsiz va ayni damda tan olayapsiz. Mana shu yosh kitobxonlarning biz haqqoniy to'g'risiz odamlarni tarbiyalashimiz kerak. Sizdagi mana shu fazilatlarni biz inobatga olib, shaxsan men sizga 24 ball qo'ydim. Rahmat. 24 ball menda ham. 25 ball. Tashakkur. İlhamcan 24.3 ball sizda. Endi menga yetib kelgan xabarlarga ko'ra siz boya tayyorgarlik jarayonida ichkarida meni taqlid qilibsiz. Nimani taqlid qildingiz? Ko'rsatib beringchi bizga. Ana shu ishtirokchilar bilan biroz tanlov oldida kayfiyat ko'tarish uchun, hayajon bosish uchun bir qancha mana shu tanlov hakamlar bilan ishtirokchilar o'rniga o'zimiz qo'yib ko'rdik. Men sizni o'rningizga olib keldim. Shuni tomosha qilaylik. Narigilarni ham chaqiringlar. Hozir sizni bularni kim o'xshatdi, rais buvani? Endi hakamlar har xil bo'ldi. O'zim ham Bahodir Karim ham sizdan bo'lib turdim. Ye ana. Bir o'zi ikkita odam bo'libdi, qarang. Rahmat. Rahmat. Keyingi shartda ko'rishamiz. Rahmat. İlhomjon, ko'rdingizmi? Yolg'onni yomon ko'radigan insonga hamisha yaxshi gaplar, yaxshi maqtovlar yaqin yuraveradi. To'g'ri, juda ham yaxshi gaplar eshitdim. Bundan kayfiyatim ko'tarildi. Parchani aynan mana shu asar Alisher Navoiyda bir qancha kamchiliklarim borligi uchun o'zimga ham boshqalarga ham tushmasin deb o'tirgandim, lekin taqdir nasib ekan, shu bo'ldi. Endi keyingi shartlarda Allohim nasib qilsin derdim. Ilon yuksak baholarda, yuksak o'rinlarda yurishdi. Lekin mana shu yuksak baholardan ham ustozlarning maqtovi yuksakda turadi. Nima deysiz? Albatta bular to'g'ri. Ularning e'tirofiga sazovor bo'lish ham bir qancha mashaqqatli. Hamisha e'tirofda, e'tibordagi kitobxon bo'ling. Ertangi shartga qadar yaxshi tayyorgarlik ko'rasiz. Rahmat. Galdagi yosh kitobxonimiz Marhabo Mahkam Toshova, Samarqand viloyati. Marhabo xon ma'rifat tanloviga, ilm kengashiga, bilim bayramiga marhabo. Rahmat, avvalambor. Bu tanlovda ishtirok etish har bir insonga ham nasib etavermaydi. To'g'ri. Shuning uchun eng avvalo shu yergacha chiqib kelishimizni o'zi ham bizning bir omadimiz. Bu yerda chiqib shartni udalab chiqish esa bizni avvalgi tajribalarimizga, bilimimizga, qanday mana shu kitoblarni o'qish darajamizga bog'liq. Va qo'limdan kelgancha shartni udalab chiqishga harakat qilaman. Samarqandliklarning barchasi siz tomonga qarab tinmay marhabo, marhabo deyapti. Ular qatorida biz ham. Yaxshi topshirib chiqing, shu yerda uchrashamiz yana. Rahmat. Omad yor bo'lsin. Assalomu alaykum barchaga. Va alaykum assalom. Marhamat, raqam tanlab oling. 14-chi raqam. Hayajonni bosamiz. Chuqur-chuqur nafas olib, diqqat bilan tinglang. Hali o'qimasimdan o'zingizni qo'lga oling, qiynalasiz. Chuqur-chuqur nafas olamiz, o'zimizni bosamiz. Ichki xotirjamlik. Hatto okean ham bunchalik bepoyondek tuyulmaydi kishiga. Okeanda yurar ekansiz, ilgari siljib borayotganingizni bildiradigan hech qanday belgini ko'rmaysiz. Tevarak atrofingizda lojuvard ko'k suv yuzini, ustingizda esa uning ustiga to'nkarib qo'ygandek xuddi o'shanday zangori, lekin bir oz ochroq osmon gumbazini ko'rasiz. Bu hol o'zgarishsiz davom etadi. O'zingizni bepoyon gumbaz markazida turgandek his qilasiz. Bu kattakon azim suvning kengligini ko'z oldingizga sira ham keltira olmaysiz. Dasht esa butunlay boshqa narsa. Bir daqiqa vaqt ketdi. Ellikdan bularga 60dan mı 50dan? 60dan ichidan o'xo, sintez qilish juda murakkab. Mayli, xudo omadini bersin. Javobingiz? Tomas Manridning boshsiz chavandoz asari. Qoyil deymiz. Haqiqatan ham shu asar. Marhamat, 2 daqiqa vaqt sharh uchun ketdi.
Jahon adabiyotining atoqli namoyandalaridan biri bo'lgan Thomas Mainridning qalamga mansub boshsiz chavandoz asari voqealar rivojining sirliligi, personajlarning xarakterlari ekanligi bilan alohida ajralib turadi. Ushbu asar 1875-yilda yaratilgan bo'lib, asarni o'zbek tiliga mahoratli tarjimon Sulton Muhammadjonov tarjima qilgan. Asar syujetiga qisqacha yondashadigan bo'lsa, voqealar Luiza Poindexter va Morris Chestnutning savannadagi ilk uchrashuvi tasviri bilan boshlanadi. Luizani bolaligidan boshlab yaxshi ko'rib yurgan kapitan Kassi Calhoun ikki o'rtada alangalangan bu otashin muhabbatga to'sqinlik qilmoqchi bo'ladi va o'zining yovuz reja maqsadlarini tuzib chiqadi. Biroq u o'zi ham bilmagan holatda tog'avachchasining o'limiga sababchi bo'lib qoladi. Yozuvchining mahorati shundaki, u butun voqealar rivoji davomida boshsiz chavandozning aslida kim ekanligini yashirib keladi va biz asarning yakunidagina boshsiz chavandoz asrida Henry Poindexter ekanligini bilib olishimiz mumkin. Shuningdek, biz asar voqealari rivoji davomida Felim O'Neilz, Stump, Isidora, Silvia O'Malley singari turli xil salbiy va ijobiy obrazlarga duch kelishimiz mumkin. Aynan Morris Gerald obraziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, u haqiqatan ham mard, jasur, sof til inson sifatida gavdalantirib berilgan. Asarning asosiy g'oyasi esa inson tili, dini, irqi va millatidan qat'iy nazar aql va ong egasi egasiga nisbatan hurmat qilinishi lozim ekanligi, har doim adolatli, adolatparvarlik intilib yashashi, nohaqlik bir kunmas bir kun albatta yuzaga chiqib kelishini o'zi ifoda etadi. Mashhur hikmatni biz bilamiz, haqiqat egiladi, bukiladi, ammo sinmaydi degan o'sha mashhur hikmatning amaldagi ifodasini biz Morris Gerald obrazida ko'rishimiz mumkin. Asarni bugungi kunga bog'laydigan bo'lsak, bu asar yoshlarning dunyoqarashini kengaytiradi. Bundan tashqari, qalbimizda do'stlik, olijanoblik kabi tuyg'ularni yanada ko'proq shakllantirishga yordam beradigan asar desak, mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat, rahmat, rahmat. Marhaboxon, qayerda o'qiysiz? Samarqand Davlat universiteti 2-bosqich talabasi, filologiya yo'nalishida. Ha, demak, sizga ham soha begona emas. Ha, yaqin. Filologiya qaysi tildasiz? O'zbek tili. O'zbek tilidasiz. Ha. Yondashuvingiz, uslub nuqtai nazardan ochib berishingiz, hattoki syujet bilan bog'langan holda ayrim voqealarni bayon etishingiz juda ham to'g'ri. Lekin asarni zamona bilan bog'layotganda siz ko'zdan qochirmangki, asar yaratilganiga ancha yil bo'ldi. Bu hozirgi zamon o'quvchisiga nima beradi? Bu ayni damdagi yangi dunyo deb atalgan Amerika olamini Yevropa tomonidan kashf etilishi edi. Va hozirgi kunda o'quvchilarga, ya'ni 21 asr o'quvchisiga bu nima berishi? Aynan siz hozirgi zamon kitobxoni o'laroq bundan nima ulgi, nima foyda, nima quvvat olganingizni o'zingizning fikringiz bilan bersangiz, yana ham yaxshiroq bo'lgan bo'lardi. Mana shu hammasini hisobga olgan holda men sizga 36 ball qo'ydim. 50 bilan 86 albatta. 85. Rahmat. 85. Rahmat kattakon. Demak, bu bo'ladi 85.3. Hozircha eng yuqori natija. Rahmat. Bo'sh kelmang, sog' bo'ling. Xo'p, xayr. Tabriklaymiz. Marhaboxon, bu katta bal og'irlik qilmayaptimi? Ko'tarishib yuboraymi? Yo'q, eng avvalo parchani topganimdan juda ham xursand bo'ldim. Hayajonlanib turganim. Birinchi marta respublika bosqichida ishtirok, ham tabiat tasviri, okean tasviri tushgani uchun jahon adabiyotida o'xshash asarlar ko'p. Cholva dengiz bo'lishi mumkin deb o'yladim. Yoki dengiz tasviri zamonamiz qahramonida ham bor. Keyin oxiri shu yuragim boshsiz chavandoz, boshsiz chavandoz degani uchun oxirgi variantni aytdim va to'g'ri chiqdi. Bilasizmi, sizga yana nima yordam berdi? Sizdagi chiroyli havas, toza qalbdan qilingan qora qalpoqistonlik Feruzaxonga havas ko'zi bilan qaragan edingiz, yutuq yoningizga keldi. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Navbatdagi kitobxonimiz Xurshida Tojimurodova, Surxondaryo viloyati. Xurshidaxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizdan avvalgi 10-14 yosh toifasida ishtirok etgan kitobxonlarni kuzatdingizmi? Bir kattadan, bir kichikdan o'rgan deyishadi. Albatta kuzatdim. Ularni bilimi, shijoati, o'zaro bir-biriga munosabatlarini ko'rdim. Sahnada qanaqa holda o'zlarini tutishganlarini xulosa chiqardim, dars oldim. Eng muhimi hayajon kerak bo'lmas ekan. Shuni ham bildingizmi? Ko'plarga xalal berdi. To'g'ri, hayajon eng birinchi dushmanimizligini ko'rib oldim. Unda hozir sizga bilimingiz, ilmingiz va tezkorligingiz dona-dona so'zlaringiz do'st bo'lsin, hayajon sizdan uzoqda qolsin. Yaxshi dalang. Rahmat, ilohim. Biz sizga ishonamiz.
Assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom. Va assalom. Marhamat, raqam tanlang. 5. 5. O'qib beraman. Tinglang. Tangri Taolo qahru g'azab belgisini jonzotlardan olgan emas. Qashqirlar tishini ko'rsatib irillaydilar. Sheru yo'lbarslar yomon vajohat ila o'kiradilar. Zaharli ilonlar baqbaqasini shishirib, ayri tillarini damodam chiqarib, jodu tikiladilar. Kulki yu tabassum bebaho gavhardir. Inson qalbining yuzdagi inikosidir. U yurak sevinchlarini izhor etib turadi. Nodonning ibo kulgisi porsildoq marjonga o'xshaydi. Uning ichi mantiqsiz va bo'shdir. Bir daqiqa ketdi. Qarshi qanday? Ana bu ilon sizni chiqarib ishlaydi degan. Kechagina mana ketmas. Marhamat, bu qaysi asar? Radifishning Jaloliddin Rumiy romani. Afsus kunda emas, bu Mir Muhsin qalamiga mansub Turon malikasi asaridan edi. Sharhlash uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. O'zbek adabiyotining zabardast vakillaridan biri hisoblangan Mir Muhsin qalamiga mansub bo'lgan Turon malikasi romani 11-12 asrlarda Turkistonda kechgan voqealar, ya'ni Xorazmda bo'lgan voqealar haqida hikoya qiluvchi asar hisoblanadi. O'sha davrlarda Xorazm hukmdori Aloviddinning mamlakatni boshqarishi hamda oddiy bir sarkarda bo'lgan oddiy bir askar bo'lgan oddiy askar bo'lgan Alp Arslonning xon tarafidan lashkarbosh sifatida tayinlanishi hamda uning shohsanamga ko'ngil qo'yishi, shohsanam bilan ikkalasi oradan biroz vaqt o'tib oila qurishlari hamda ularning farzandlari 3 yosh bo'lishiga qaramasdan kichkina shahzoda Sulton Mahmudning taxtga o'tirishi hamda 1 yil davomida hukmronlik qilishi voqealari tasvirlangan ushbu asarda. Asar voqealari aynan o'sha davrdagi mamlakatdagi o'zaro voqealar, jamiyatdagi ahvol hamda kambag'al oddiy dehqon vakillarining ham hayoti qaytarza o'tganligi, mamlakat malikasi bo'lishiga qaramasdan shohsanamning naqadar oqila tarzda o'zining turmush o'rtog'iga yordam berganligi va mamlakatning rivojida ancha hissa qo'shganlik holatlari tasvirlanadi. Asarni bugungi kunga bog'laydigan bo'lsak, asar bugungi kun yoshlariga aynan o'sha tarixiy shaxslar qiyofasini yoritish bilan birgalikda vatanparvarlik ruhini singdiradi hamda doimo jasorat bilan o'zining yurtining rivoji uchun hissa qo'shish kerakligini va xuddi Alp Arslon kabi doimo sobit yurt himoyasida sobit qadam bo'lish kerakligini ko'rsatib bermoqchi bo'ladi. Vaqtimiz tugadi. Rahmat. Xurshidaxon, talabamisiz, o'quvchimi? Termiz davlat pedagogika institutini 1 bosqich talabasiman. Yo'nalishingiz esa? Xorijiy til. Qaysi tilda? Ingliz tili. Bir suhbat qurib ko'ramiz, demak keyinroq hali. Bu fikrni ifoda etayotganda mumkin qadar tutilishsiz, xotirjam baho bersangiz yana ham yaxshi bo'lgan bo'lardi. Sizda ham o'sha boshqalar kabi bitta katta kamchilik ko'rinyapti. Asarda eng muhim mohiyati va asosiy voqea syujetlariga oid bo'lgan jihatlardan bir ikkita yorqin misollar keltirish. Va ba'zi o'rinda, masalan, otsizda ba'zi qorishtirib olgan tomoningiz bo'ldi. Endi biz sizga hozir ko'p savol berib hayajoningizni orttirmadik. Mana shu jihatlarni hammasini hisob kitob qilgan holda men sizga 34 ball qo'ydim. Rahmat. 34 ball. Rahmat kattakon. 34 ball menda. Rahmat. Demak, sizda bir ovozdan 34 ball bor. Tabriklaymiz. Rahmat kattakon. Ko'rishguncha. Xurshidaxon, hamma ayib o'sha hayajonda. Siz bilan bitta sahna turishga nima bor edi unga? Shuni aytamanda. Hayajonlandingizmi? Hayajonlandim. Ham o'sha parchadagi qalb gavhari degan uchun chalg'ib ketdim. Jaloliddin Rumiy deb o'yladim. Mayli, hech qisi yo'q. Siz hozircha eng yaxshi kitobxonlar ichida gavharsiz, gavharsiz. Ertangi shartga zo'r tayyorgarlik ko'ring, xo'pmi? Rahmat, xudo xohlasa.
Zohid Normuminov, Qashqadaryo viloyati. Yaxshimisiz, Zohidjon? Xush ko'rdik. Rahmat. 13 raqami sizni cho'chitmaydimi? Ayrimlar irim qilishadi. Yo'q, men yaxshi natija kutyapman. Bu balkim baxt keltiradigan raqam bo'lib qolar. Har doim ham bir xil voqelik yuz beravermaydi-ku. Shuni kutib turibman. Bu yaxshi, to'g'risini ayting. Qashqadaryodan yengil avtomobilda kelgansiz? Ha, yengil avtomobilda keldik. Ana shu haydovchi akaga aytdingizmi, qaytishda menga mashina kerak bo'lmaydi, o'zimning Spark'imda qaytaman deb? Yo'q, aytishni esdan chiqaribman. Mayli, kamtarga kamol, yaxshi uddalang. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, raqam tanlang. 12. 12-chi. Nimayki qarovsiz yotgan bo'lsa, nimayki zaminga qattiq tutashmagan bo'lsa, hammasi shamolda uchdi. Qurigan shoxlar, bo'sh qutilar, uylarning yengil yelpi o'rnashtirilgan tomlari, do'konlarning fanerlari, supurindilar to'zonday osmonga ko'tarildi. Zaminga ildiz otgan daraxtlar, mustahkam uylar bo'ronni pisand qilmay mag'rur turishdi. Xullas, shamolda yengil va qarovsiz narsalar uchdi, pishiq va mustahkam narsalar joyida qoldi. Bir daqiqa vaqt ketdi. Dengiz Shunqori asari. Mening Dog'istonim. O'qiganmisiz? O'qiganman. Kim yozgan? Rasul Hamzatov. Sizda sharhlash uchun 2 daqiqa bor. Marhamat. Gruzin uzr, adashib ketibman. Dog'istonlik mashhur yozuvchi Rasul Hamzatov qalamiga mansub Mening Dog'istonim asari asosan tog' hududida joylashgan Dog'istonning Dog'istonliklarning milliy bir hayotini yoritib beradi va o'sha tog' va hayot aka daxldor so'zlarni eshitar ekamiz. Bevosita mana shu asarda balki O'zbekiston tasvirlanayotgandir degan o'ylarni ham o'ylab qolamiz. Asar nafaqat bir hayotiylik tomoni bilan balki o'zining mana shu insoniyatni o'ylantirib kelayotgan bir qator falsafiy yechimlarni berganligi bilan ham alohida o'ringa ega. Ushbu asar asosan 2 kitobdan tashkil topgan. Bundan tashqari asarda shunday bir joyi bor, aytadiki, odam gapirishni o'rganish uchun 2 yil kerak. Gap tili chiqish uchun 2 yil kerak, lekin inson to'g'ri gapirishni o'rganish uchun 60 yil kerak degan so'zlarni aytib o'tadi. Bundan tashqari asarda sevgi, muhabbat, insoniy fazilatlar, har qanday vaziyatda ham rost gapirish, mana shu bundan tashqari Rasul Hamzatovning o'zi ham ijodkor bo'lganligi uchun mana shu yerda ijodkor ruhiyatini to'laqonli yoritib beradi. O'sha ona haqida, ota haqida juda ko'p gapiradi. O'zining otasi haqida, Hamzat sadasi haqidagi gaplar. Bundan tashqari Dog'istonning milliy qahramoni bo'lgan Shomilni qoralab boshida asar yozganini afsus bilan esga oladi va keyinchalik uni yaxshilab she'r yozganligini aytib o'tadi. O'quvchi bunda chalkashmasligi uchun unga ko'proq tushunchalar beradi. Bundan tashqari asarda Hoji Murod va Shomil voqealariga ham alohida to'xtalib o'tadi. O'sha voqeliklarni birma-bir yoritadi. Bundan tashqari ushbu asarda boshqa Dog'istonlik yozuvchilarning iqtiboslari, so'zlarini ham uchratishimiz mumkin. Bundan tashqari ushbu asarning bugungi kundagi ahamiyati bizni dunyoga to'g'ri qarashimizga, rost gapirishimizga, mardlikka chaqiradi, milliylikni ilgari suradi. Rahmat. Siz qayerda o'qiysiz? Qamash tumani Chim qishlog'i 24-chi maktabda o'qiyman. Nechinchi sinf? 11-chi B sinf. Niyatlar qanaqa endi? Ona tili adabiyot, filologiya yo'nalishiga o'qishga topshirmoqchiman. Qayoqqa, qaysi universitetga? Alisher Navoiy nomidagi universitetga. O'zbek tili va o'zbek adabiyoti va tili. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti. Shu yerda men ishlayman. Ha, borsangiz, men shuni aytmoqchi edim, shu yerga kirib qolsangiz yana ro'para bo'lasiz.
Yaxshi baho qo'yamiz o'qisa, mayli. Biz maslahat qildik, muhokama qildik. Shaxsan men sizga 36 ball qo'ydim. Rahmat, ustoz. 37 ball. 36 ball. Rahmat. Eh, topganingizda edi nomini ham. Hozir sizda 86.3 bo'lardi, lekin 36.3 hozircha. Rahmat barchaga. Sog' bo'ling. Zohidjon, boshni egishga hali erta. Boshni baland ko'taring, siz respublika bosqichiga chiqqan eng bilimdon kitobxonsiz. Rost, chalkashib ketdim-da mana shu bo'ron masalasida. Ikkala asarda ham shunga o'xshash voqealiklar yuz berganda-da, shuning uchun ham topolmadim deb o'yladim. Mayli, hozir miyangizda bo'ron bo'lmasin. O'zingizni o'zingiz qiynamang, ertangi shartga xotirjamlik bilan, sokinlik bilan o'zingizni tinchlantirgan holda tayyorlaning. Rahmat sizga. Badiiy asarlar bilimdoni shartini Sirdaryolik kitobxonimiz Dilshoda Jo'rabekova yakunlab beradi. Marhamat. Assalomu alaykum. Dilshodaxon, 14 raqami ostidagi eng so'nggi ishtirokchi ekansiz. Bir hammaning dilini shod qilib, asar nomini topib chiqing. Albatta, Xudo xohlasa, asarni topib, yuzimiz yorug' bo'lib chiqadi degan umiddaman. Xudo xohlasa, asarni topib, uni chiroyli qilib sharhlab beraman. Lekin ishoning, yuzingiz juda ham yorug', nur taralyapti. Sababi ko'p kitob o'qiganingizdan ilmning shunday sehri bor-da, yuzga fayz nur beradi. Sizga ishonamiz. Omad. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Dilshodaxon, sizda ham tanlov bor. 4-raqam. 4-raqam. Tingling. Bunday sokinlik ko'pincha garchi yashirin bo'lsa ham, aslida ulug' kuchning alomatidir. Fikr va tuyg'ular chuqur va to'lib toshib tursa, odamni quturtirmaydi. Azoblanuvchi va rohatlanuvchi qalb hamisha o'zini tiyib turadi va xuddi shunday bo'lishi kerakligiga ishonadi. U agar momaqaldiroq bo'lib turmasa, quyoshning muttasil jaziramasida qurib ketishini biladi. O'zi bilan ovora bo'ladi, o'z g'amini yeydi. Xuddi yosh bolani erkalatganday o'zini o'zi erkalaydi, o'zini o'zi jazolaydi. Inson o'zini ana shunday yuksak darajada tushunganidagina Tangri adolatining qadriga yeta oladi. Bir daqiqa ketdi. Meni doktorlar nosa qiyinlik. Mana shu doktorlar qisqas. Menimcha bu asar mantiqtayir. Baradino degan asar yozgan, shoirning o'limi degan she'r yozgan kim? Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва спалена пожаром французам отдана деген. Лермонт. Хэр, рахмат сізге. Кайса сара? Заманамыз қахраман. Баракалла. Оқыган сіз, а? Ха. Шуны изоқлашыз керек. 2 дақиқа вақт кетті. Rus adabiyotining taniqli vakillaridan biri Lermontov qalamiga mansub Zamonamiz qahramoni qissasi ichidan Bela, Fatalist kabi hikoyalarni, shu kabi hikoyalarni o'z ichiga olgan. Asosiy qahramoni Grigoriy Aleksandrovich Pechorin bo'lib, u har narsaga to'g'ri real qaraydigan va har bir harakat, har bir so'zi bilan yo har bir so'zini o'zini boricha ko'rsata oladigan qahramon hisoblanadi va Pechorin atrofidagilardan ham uning qanday tutayotgani, o'zini yoki boshqalarni qanday tutayotganini ham ko'rsatib bera oladi va uning Maksim Maksimich obrazi, Bela, Kazbich kabi obrazlar ham uchraydi bu asarda. Zamonamiz qahramonining asosi asosan ko'proq insonning o'zining ruhiyatini tahlil qila olishi va qanday qilib ruhiyatini tahlil qila olishi va o'zini boricha ko'rsata olishi ko'rsatib berilgan deb o'ylayman. Ko'pincha zerkarli asarlardan ko'ra voqealarning rivoji ko'rsatilgan asarlardan ko'ra o'zining ruhiyatini ochiq-oydin ko'rsatib bergan asarlar ko'proq o'quvchining yodida qoladi deb aytiladi va Pechorin
juda ham takabbur, o'zini juda ham baland tutadigan obraz bo'ladi. Obraz bo'ladi. Bugungi hayotga bog'laydigan bo'lsak, uning har bir holatni ko'rsatib berishidan yoki uning har bir holatni ko'rsatib yoki ochib berishidan ham uning o'zimizga to'g'ri xulosalar chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Qayerda o'qiysiz? Mirzobod tumani 28-chi maktab, 10-chi sinf o'quvchisi. Ano prezident sovrinida bitta Spark yuribdimi Mirzobodda, ko'rinadimi har zamonda? Ha. Menimcha Yorqinjon ham o'sha yerdan edi. Bitta tumandan sizlar-a? Ha, bitta tumandan. Ko'rishdingizmi, yo'l yo'riqlar oldingizmi, so'radingizmi undan? Yo'q, ko'rishmagan malika. Bugungi zamonamiz qahramonlar, yosh kitobxonlar. Sizning javobingiz bizni qoniqtirdi. Maktab o'quvchisining aytayotgan fikrlari, mana shu asarni tushunganingiz, uni har bitta bo'limlari, Bela, Maksim Maksimovich, Pechorin bu obrazlarni esda saqlab qolganligingiz, ular hammasi yaxshi, go'zal. Boshlanishi juda yaxshi deyapti mana Otabek muallim boshlanishi. Sekin hali osmonda samolyot uchoq balandga chiqqandan keyin sekin pastlab oxiri aeroportga kelib qo'nadi-ku. O'shanga o'xshagan vaziyatlar bo'layapti-da. O'sha biz parvozni yaxshi ko'ramiz. Uchuvchining orzusi balandlik degandek, hakamlarning orzusi balandlik. Sizlarni baland parvozlaringizni istaymiz, kutamiz, xursand bo'lamiz, xudo haqqi. Mana sizlar bilsanglar, biz xursand bo'lamiz. Mana haqiqiy o'sha hududning bilimdoni kelgan ekan degan bir fikr bizga keladi. Sizlar o'ylamanglar, bizlar huzur halovat topmaymiz sizlarga past baho nol qo'ygandan. Bundan o'zimiz ko'nglimiz bir o'ksinadi, xafa bo'lamiz biz. Yaxshi bolalarni qo'yib, yuqori bolalarni qo'yib uyga borsak, mazza qilib uxlaymiz va bag'oyat go'zal tushlar ko'ramiz bizlar. Bugungi tushlarimni bilmadim qanaqa bo'lishini. Har holda sizning ahvolingiz yomon emas. Men sizga 33 ball qo'ydim. Rahmat. 33 ball. Rahmat. Menda ham 33. Rahmat. Demak, sizda bir ovozdan 33 ball bor. Keyingi shartda ko'rishguncha. Rahmat. Omadgor bo'lsin. Dilshodaxon, barakalla. G'am qayg'uga hojat yo'q. Hali dilni shod qiladigan yaxshi fursatlar oldinda. Ha, to'g'ri aytasiz. Hal hammasi oldinda. Xudo xolasa keyingi shartlarni ham ko'ngildagidek 100 ball bilan baholaymiz. Bo'ldi, ertaga ham xuddi shunday tabassum bilan qo'l ushlashgan holda yonimga kelasiz, suhbatlashamiz. Xo'p bo'ladi. Sog' bo'ling. Demak, hurmatli tomoshabinlar, adabiyot ixlosmandlari, kitob sevar do'stlar, 15-19 yosh toifasida yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi birinchi sharti o'z nihoyasiga yetdi. Biz kitobxonlarning qizg'in bahslariga guvoh bo'ldik. Biz esa kitobxonlarimizni ayni daqiqalarda sahnamizga chorlab qolamiz. Marhamat, biz sizni kutyapmiz, yosh kitobxonlar. Mana bizning kitobxon yulduzlarimiz, hakamlarimiz raisining ta'biri bilan aytganda zamonamiz qahramonlari. Sizlar birinchi shartda yomon natija ko'rsatmadingiz, lekin nisbatan olib qaraganda bugun nechi kishi topdi asar nomini? 2 kishi topdi. Hali yana 4 shart bor. Kutilmagan o'zgarishlar bo'lib ketadi. Xayolingizga kelmagan tub burilishlar bo'ladi. Shularga tayyor turing va hech qachon umidingizni to'xtatmang, shijoatingizni so'ndirmang. Sizning birinchi shart bo'yicha egallagan ballaringiz quyidagicha. Biz bugun birinchi shartni tugatdik, lekin bu hali hammasini endigina boshlanishi desak bo'ladi. Yosh kitobxonlarimiz hali barchangizni hayratda qoldirishlari aniq. Va asosiy sovrin prezident sovrini Spark avtomashinasi tomon kitobxonlarimiz birinchi ilk qadamni qo'ydilar.
Biz ularga keyingi shartlarda ham omad tilaymiz. Siz esa ularni o'z hududingiz vakilini qo'llab-quvvatlashda davom eting. Telekanallarimiz ekranlardan uzoqlashmang. Eng qizg'in bahslar, hayajonli daqiqalar hali oldinda. Demak, odatdagidek o'sha gaplar bilan bugungi shartimizga yakun yasaymiz. Kutubxona to'la kitob, zavod to'la Spark. Kitob o'qigan Spark minadi. Omon bo'ling. Zo'r imkon, ulug' ham yuksak unvon. Qo'limizda zo'r imkon, ulug' ham yuksak unvon.